Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar va YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 1-yanvar 2020 yilga xudo xolasi mana yetib keldik. Hammani kirib kelgan 2020 yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. 2019 yilda erishilmagan yutuqlarga 2020 yilda xudo xolasi hammani erishishiga tilakdoshman. Uzoq yurtlarda safarlarda yurgan aka-ukalarimiz o'z yurtlariga ota-ona bola-chaqalarini oldilariga eson-omon kelib olishlariga yaxshi ishlab kelishlariga tilakdoshman. Mana ko'p kunlardan beri so'ralayotgan Yazyovon mol bozoriga keldik bugun Farg'ona viloyati Yazyovon tumaniga. So'ralgan mollar, qo'ylar Xo'roz bozorlarini chiqarishga harakat qilaman. Xo'roz bozori addenli video bo'ladi. Agar videolarimiz yoqsa, video davomida like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Har videoda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Hammaga omad, bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizni rivojlantirish uchun Odnoklassnik, Facebook, Imo sahifalarida, Telegram sahifalarida podelisa qilib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Mana Yazyovon mol va qo'y bozoriga kirish yo'laklari. Sog'inganlar bo'lsa. Mana hurmatli obunachilar, Yazyovon mol va qo'y bozorimiz bugun bayram sababli odam juda kam. Shunday bo'lishiga qaramay video olishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Mana qo'y bozorimiz. Odam kam, soatimiz 7:42 minut o'tdi. Endi odamlar kelyapti, lekin har doimga qaraganda kam. Chunki bayram. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni qo'y bozoridan boshladik. Mana 6 tishli qo'yimiz, bolasi qo'chqarcha ekan. 20 kunlik bo'libdi, 2 million qilishdi, berishmayapti. Ozgina qo'ssa berishar ekan dehqon akamizdan. Qo'yimiz o'zimiz jaydari qo'ylardan yug'on qo'y ekan. Bolasi ham semirib katta bo'lib qoldi. 2 millionga berishmayapti mana. Qo'chqarcha bolasi. Inasi ham mana qonni katta yug'on qo'y ekan. Mana yana bitta bola qo'yimizda 2 tish ekan, bolasi sog'liqchi ekan. 15 kunlik bo'libdi, 1 million 350 mingga berishmayapti. Bolasi mana 10-15 kunlik bo'libdi, zo'r katta bo'libdi. Suti yaxshi ekan. Kindiklari ham tushgan yo'q hali mana. 1 million 350 ming so'm 2 tish qo'yimiz. Ikkala sog'lig'imizni juppiga 1 million 600 mingga olishdi mana. Yoshiga to'libdi. 1 yasharlik sog'liq qo'zlarimiz. Ikkalasi ham bir xil ekan. 1 million 600 ming bo'libdi juppi. Mana hurmatli obunachilar, mol bozoriga o'tdik. Qo'ylarimiz juda kam ekan. Biz 20 ta 25 ta qo'y chiqibdi. Shuning uchun syomka qilolmadik. Kimdan so'rasak narx qilingan yo'q deyishdi. O'shanga mol bozoriga o'tdik, qo'ylarimiz kam. Mana sigirimizni birinchi tug'ish ekan, bolasini olsa 5 million 600 mingga olishibdi. Endi hozir olib sotar akamizdan yana narx so'rashyapti, 5 million 800 mingga. 200 ming ustiga qo'yishdi, berishmayapti. O'zlari dehqondan olishdi 5 million 600 mingga. Birinchi tug'ish ekan, 3 litr suti bor ekan, bolasini olsa kichkina sigir. 5 million 800 ming qilishyapti, berishmayapti. Yana bitta sigirimiz olindi, birinchi tug'ishiga, bolasi xunajin ekan. 6 million 850 ming so'mga olishibdi, 4 litr suti bor ekan. 4 litr suti bor ekan. Bolasi mana mana ekan bolasi. Xunajincha 5 oylik bo'libdi, qochgani noaniq deyishyapti. O'zlari ham bilishmaydi ekan. 6 million 850 ming so'm.
Jaydarisi keladi, yaxshisi kerak ekan. 4 litr suti bor ekan, suti kamroq. Bolasini yaxshi katta qildi lekin. İkita sigirimiz alındı, mana ikkalasi ham qariroq ekan, bunisi mana bo'g'oz ekan, 5-siga bo'g'oz ekan, 8 oylikka to'libdi. Narigisi qisir ekan, unisi ham ko'p tuqqan ekan, ikkalasi ham qari sigirlar, 9 million 400 mingga jib olishibdi. Bunisi bo'g'oz. Ikkalasi ham kichik sigirlar, etlari ham arig'roq. 9 million 400 ming jibi. Qorasi bo'g'oz, sarig'i qisir ekan. Mol bozorimiz juda mollar kam, to'g'ri tushunasizlarga umid etamiz. Keyingi chorshanba yana kelishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha bugun video olib ketishga harakat qilamiz endi. Ana ko'rganingizda mollarimiz juda kam. Bitta, ikkita novvoslar turibdi, narx qilingan yo'q. Oluvchi yo'q. Mana bo'g'oz sigirimiz olindi, ikkinchisiga bo'g'oz ekan, 7 oylik. 5 million 100 mingga olishdi, kichikroq sigir. 7 oylikka to'libdi. 5 million 100 ming bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana 7 oylik yana birinchisiga bo'g'oz-a? Birinchisiga bo'g'oz hunajinimizni. Qancha dedingiz narxini bordi? 5 millionga bordi, berishmayapti. Mo'jalar bormi hali ozgina bilan bitami? Kecha qoldimi? Qancha? 50 100 ming. Ha, shunaqa. 5 millionga berishmayapti. 7 oylik bo'g'oz birinchisiga bo'g'oz ekan, xudo xolasa. 5 million qilishdi, berishmayapti. Sifati chiroyli. Semiz xunajin ekan. Shved chalish ekan. 50 100 ming qopdi. So'rashdi, mana eshitgan bo'lsangiz. Ozgina bilan ishi bitadi, xudo xolasa. Sifati chiroyli xunajin ekan. Arqa oldilari keng ekan. Arqa tomon. Mana bu sigirimiz ikkinchi tug'ish ekan, bolasi xunajincha 5-6 oylik bo'lib qolibdi bolasi. O'zi ham qochib qolibdi 2 oylik ekan. Lekin noaniq deyishyapti, 2 oylik bo'ldi qo'yilganiga deyishyapti. 7 million 100 mingga olishdi. 5 litr suti bor ekan. 71 bolasi xunajincha. Ikkinchi bolasi ekan, uchinchisiga 2 oylik bo'g'oz. Bo'g'oziga hali noaniq. Ola qora chiroyli sigir ekan. 7 million 100 ming. Bozorimizda eng chiroyli sigiri mana shu bo'lyapti. Sigirlar yo'q. Hammasi sariq, suruq, har xil sigirlar chiqqan, kam. Sigirlarimizni soni 10 taga bormaydi. Mana bu novvoz ko'chatchamiz. Ikkitasi olindi, 4 million 8 millionga sherigini ham ko'rsataman. 4 milliondan 8 millionga ikkitasi olindi mana. 4 million bo'ldi mana shimiz. 7 oylik novvoz ko'chat. Qonni katta, oldi orqalari yaxshi novvoz ekan. 6 oylik, 7 oylik bo'pti. Sherigi mana keyingi sherigi. Uni sal kichinaroq narigisiga qaraganda ikkalasi 8 million. Mana shu ikkalasi 8 million. Sarig'i jinni yuqoriroq, qorni katta, bunisi chicha kichinaroq. Ikkalasi ham 6 oylik, 7 oylik novvoz ko'chatlar. Mana ikkala novvoz ko'chatlarimizni, buzovchilarimizni 5 million 300 mingga olishdi, 26 yarimdan bo'libdi ikkalasi jipiga. 5 million 300 ming. 4 oylik novvozlar ekan. Ikkalasidan kichkina sutdan ajratib olishgan ekan. Enasini ajratib sotib yuboribdi. 5 million 300 ming ikkalasi. Ikkalasi ham novvoz. Mana yapti novvoz ko'chatimiz olindi, 1 yoshga yetibdi. 4 million 600 mingga olindi. Yoshiga yetgan novvozimiz. Tum qora. Arqalari jinda yo'qroq ekan, ningichkaroq novvoz ekan mana. Semirsa katta bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. 4 million 600 ming so'm bo'ldi. Yoshiga yetib o'tibdi.
kuzga yemlaydigan. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Mollarimiz ham, qo'ylarimiz ham juda kam kiribdi. Mana Xo'roz bozorimizda bitta ham xo'roz yo'q. Mashina ham yo'q, hech kim yo'q. Savdo rastalari ham bo'sh. Videolarimiz yoqmasa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyaga qoldiring. Keyingi chorshanba xudo xohlasa kelamiz endi. Yaxshilab video olishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.